Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda zirkalli kopiyani o'tamiz. Ya'ni zirkalli kopiya instrumentini setkani o'chiramiz. Obyektni privyazka yo'q bo'lsa, agar kimda o'chiq bo'lsa, endi oldin отрезок chizamiz o'rta rejimni yoqqan holda aytaylik eni 200 ga teng bo'lsa balandligi 100 ga mana shu отрезок asosida to'g'ri to'rtburchakni tanlab to'g'ri to'rtburchakni chizamiz endi markazda yana bitta to'g'ri chiziq chizamiz bo'ldi. Yana bitta narsani eslatib o'tmoqchiman. Boshlang'ich darslarimda men aytib o'tdim, servis nastroyka pользовательский hamda agar kimda ekran turgan bo'lsa, yo fayl turgan bo'lsa, pользовательскийga o'tib, правая кнопка мышиga kirib, nastroykalarni ya'ni galochkalarni mana bu holatga olib kelishini so'rayverdim. Обычный режимда повтор последней команды, режим редактирования контекст меню, hamda командный режимда enter, hamda oxirida galochka qo'yib qo'ysam, hamda принять, применить, окей. Yana qaytarib o'taman. Bu nastroyka bizga qanaqa qulaylik yaratadi. Mana aytaylik отрезокni tanladim, chizyapman отрезок orqali. Uni tugatish uchun enter yoki escape bosardik, lekin men tugatish uchun sichqonchani on knopkasini bosaman, mana tugatdi. Endi yana agar отрезок bilan chizmoqchi bo'lsak, ketma-ketiga mushkani olib borib tanlab o'tirishim shart emas, mana mushkani olib borganim yo'q. Endi yana o'sha mushkani, ya'ni sichqonchani 10 knopkasini bosamiz. Ana agar komandni panelda o'qiydigan bo'lsak, bizda отрезок instrument tanlanadi. Yana chizamiz, enter tugmasi orqali tugatamiz. Enter tugmasi deganimda bemalol mushkani 10 tarafini bosishingiz mumkin. Endi agar obyekt tanlangan bo'lsa, ma'lum bir obyekt yoki obyektlar farqi yo'q. Agar endi 10 tarafini bossak, kontekst menyu ochiladi. Mana shu amalda ishlash uchun servis nastroykaga kirib, hozir ko'rsatib berganimdek nastroykalarni to'g'irlab qo'yinglar. Endi ostki narsani o'chirib tashlaymiz. Bu shablonni bekorga chizganim yo'q. Bizda zirkalni kopirovani bilishimiz kerak, uni o'rganib olishimiz kerak. Mana aytaylik, bizda ROM, faraz qilaylik ROM. ROMni agar o'rtasidan bo'lsak, aytaylik o'rtasidan bo'lib tashladi, ikkinchi tarafi yo'q. Bizda faqat yarmi bor. Ana endi shu yarmi simmetrik kopiyasi bo'ladi. Boshqa yarmini boshqacha agar aytadigan bo'lsa, agar kim tushunmayotgan bo'lsa, oynaga qarab o'zini yuzini ko'rishi mumkin. Agar xayoliy yuzini o'rtasidan to'g'ri chiziq o'tkazsa, yuzini o'ng tarafi bilan chap tarafi bir-biriga simmetrik kopiya bo'ladi. Mana shu narsani bugun amalga oshiramiz. Ya'ni bizda yuzning hammasi bo'lish uchun yokida ROMning hammasi bo'lish uchun biz yarimini yasasak ham bo'ladi. Qolgan yarimini kopiya orqali chiqarishimiz mumkin. Endi uning uchun biz bu yoqda bu yoq tarafida aylana chizib olaylik. Bu yoqda markazini qo'yamiz o'rtaga. Hamda aylananing radiusini 22 deb tanlaymiz. Endi bu aylana asosida duga chizamiz, ya'ni duganing birinchi nuqtasi, ikkinchi nuqtasi hamda uchinchi nuqtasi. Agar sizlarda privyazka ishlamayotgan bo'lsa, obyektni privyazkani nastroykasiga kiramiz, ya'ni shu knopkani ustida o'ng tarafini bosamiz, sichqoncha nastroykaga kirib, nastroykalar, ya'ni galochkalar xuddi manda turgandek
qo'yib chiqinglar, mana mana shu chap tarafdagi hamma galochka o'qib bo'lish kerak. Endi qurg'ini uchirib tashlayman. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, menda duga paydo bo'ldi. Ana endi shu dugani aytaylik, mana bu yoqda bizga kerak. Faraz qilaylik, bu yerda bitta duga emas, bu yerda ma'lum bir chizma. Juda ham ko'p vaqt ketgan bu chizmani chizish uchun. Ana endi shu chizmani bu yoqqa kopiya qilamiz. Faqat kopiya zirkalni bo'ladi. Agar biz oddiy kopiya orqali, ya'ni kopirovich instrumenti orqali obyektni tanlab, enter bosib, bazaviy tochkasini tanlab, bu yoqqa olib keladigan bo'lsak, ko'rayotgan bo'lsanglar, menda umuman noto'g'ri, mana misol uchun xohlagan joyda qo'yaman. Menda men xohlagandek kopiya qilib bermadi. Shuning uchun o'chirib tashlayman. Endi men xohlagandek kopiya bo'lishi uchun bizga zirkalni kopiya yordamga keladi. Instrumentni tanlaymiz. Mana Premiere'da ko'rayotgan bo'lsanglar ham raketkani ko'rsatib qo'yibdi. Yarimi chizilgan, yarimi zirkalni kopiya orqali hosil qilingan. Tanlaymiz zirkalni kopiyani hamda kopiya qilinadigan obyektni tanlaymiz yoki obyektlarni tanlashimiz mumkin. Kelinglar shu yerga obyektlar bo'lsin, ya'ni yana bitta aylana hosil qilamiz. 25 bo'lsin uning radiusi hamda aylana asosida yana bitta duga hosil qilamiz. Mana bizda qanaqa chizma bo'lishi kerak. Endi zirkalni kopiyani tanlaymiz. Endi obyektlarni tanlaymiz. Obyektlarni tanlab bo'lgandan keyin enterni bosamiz. Ana endi biz ikkita nuqta orqali biz o'q chizig'ini chizishimiz kerak. Ya'ni shu o'q chiziq asosida bizda kopiya yaraladi. Ya'ni yuzimizni chap tarafi o'ng tarafga zirkalni kopiya bo'lib o'tishi uchun bizani o'q chizig'imizni yuzimizni o'rtasidan o'tish kerak. Endi u o'q chizig'ini chizish uchun mana bizda o'rta bor. Birinchi nuqtasini qo'yaman o'q chizig'ini, keyin ikkinchi nuqtasini. Endi yana bitta so'rov bo'ladi bizdan. Udalich isxodniy obyekt, ya'ni mana isxodniy obyekt boshlang'ich obyektni o'chirib tashlaymi deyapti. Po umolchaniyu, ya'ni oddiy holatda net turibdi, ya'ni enter bosib olsak bu obyektni o'chirmaydi. Agar D ni bosib enter bossak, bu obyektni o'chiradi, bu yoqda boshqa obyektni hosil qiladi. Shuning uchun bizga o'chirish kerak emas, shuning uchun enter bosib qo'yamiz. Mana bizda kopiya hosil bo'ldi, zirkalni kopiya. Mana endi tushungan bo'lsanglar kerak. Endi yana bitta holat, oddiy kopiya orqali, ya'ni kopirovich instrumenti orqali bu ikkita obyektni tanlaymiz, enter bosamiz hamda markazdan olamiz, ya'ni mana bu nuqtadan markazdan olib, mana men buni o'rta chizig'ini markaziga olib kelib qo'yamiz. Tugatamiz instrumentni. Ana endi bizga agar mana mana shu kopiya kerak bo'lsa, zirkalni yana zirkalni kopiyani tanlaymiz, obyektlarni tanlaymiz, enter bosamiz hamda o'q chizig'ini chizamiz. Xolisak bu yoqdan bu yoqqacha, xolisak bu yoqdan bu yoqqacha. Farqi yo'q. Eng asosiysi o'q chizig'ini bizga yo'nalishi kerak. Bizda yo'nalishi shunaqa vertikal bo'lishi kerak. Qo'ydik, yana bizdan so'rayapti isxodnikka o'chiraymi deyapti mana obyektni. Biz netni tanlaymiz, ya'ni enter bossak net tanlanadi. Ana. Ana endi agar kim tushunmagan bo'lsa, bizda bu obyekt bor, mana bu obyekt. Bu mana bu yoqqa kopiya bo'ldi, zirkalni bo'lib. Ya'ni o'q chizig'imizni bizda mana bu yoqda bo'ldi. Ya'ni mana men bu nuqtadan agar L rastayanini oladigan bo'lsak, u shunaqa kopiya qiladiki, mana shu o'q chizig'idan keyin yana xuddi shu L rastayaniga qo'yib, faqat bu obyektni o'g'irgan holda bu yoqqa kopiya qilib beradi. Bu yoqda bizda L 0 ga teng edi, ya'ni u bitta chizig'da edi. Shuning uchun bizga buni oldida
bizga aylantirgan holda, ya'ni mana bu obyektni aylantirgan holda bu yoqqa kopiya qilardi. Bizda orasidagi расстояние 0 ga teng bo'lib qoldi. Endi agar yana ham tushunmayotgan bo'lsanglar, bu darsni yana bir marta ko'rib chiqinglar. Har xil obyektlar asosida kopiya qilib ko'ringlar. Etilik shablon asosida emas, etilik mana bizda duga bor. O'rtani o'chirib qo'yamiz. Zirkalni kopiyani tanlaymiz edi. Obyektni tanlab, enterni bosib, o'q chizig'ini birinchi nuqtasini qo'yamiz. Ana endi ikkinchi nuqtasini qo'yganimizga qarab, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, bizda zirkalni kopiya qilib beryapti. Ya'ni mana bu obyektni, mana bu obyektni o'q chizig'i mana. Endi mana bu nuqtadan bu nuqtagacha L расстояние, ya'ni L uzunlik hamda mana shu o'q chizig'idan keyingisiga ham L, ya'ni L L ga teng bo'lishi kerak. Yoki da L L birga teng bo'lishi kerak. Mana shu formula asosida bizga kopiya yarata berdi. Endi yaxshilab tushunish uchun yaxshilab qaytaringlar, trenirovka qilib ko'ringlar. Undan keyin keyingi darsga o'tishingiz mumkin. Keyingi darslargacha.